Yarim kechasi faqat sizdan bitta iltimos, yordamasiz deb bitta bola yozib qoldilar. Menga ertangiga srochniga 23 kishilik tort kerak deb qoldilar. Bu bola merimisiga tort qildiryaptim. 23 kishilik tortni nima qilarkin desam, dunyoga alishmaydigan eng yaqin insonimni tug'ilgan kunlari va shu sababli ham men sizga juda ham katta tortga buyurtma bermoqchiman. Esingizda bo'lsa, biz siz bilan gaplashgan edik. Hamma narsani men zakaz qilib bo'ldim 20-chiga deb o'ylayotgandim, lekin uyimdagilarmanki 17-chiga joyi tayyor qilib qo'ydingmi deb qolsa, shu payt men sizga tort hali zakaz bermaganim ham esimga tushib qoldi dedilar. Charchagani uchunmi bilmayman, chislolarni adashtirib yuboraman. Chislolarni adashtirishsiz tort ichidagi nachinkasi qanaqa bo'lsin desam, fruktoviy qilib o'zingiz bilib qilib beravering dedilar. Men bo'lsa tortni birinchi qavatini malina, ikkinchi qavatini bana, uchinchi qavatini bo'lsa klubnichniy konfitser. Klubnichniy konfitser ishonavering, shunaqa mazali, bir marta yeysiz, qayta faqat shu nachinkaga zakaz beradigan bo'lasiz. Videoni agar siz shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, hozir Shahin Bekir profiliga podpisatsiya qilib qo'ying, sababi ikkinchi qismida bundan ham qiziq narsani aytib beraman. Tortimizning dekoratsiyasini oq, ustini bo'lsa mevali bo'lishini xohladilar. Nima deb o'ylaysiz? Klientim bu tortni tayyorlashdan tashqari menga nimani iltimos qildilar va bu tortni aynan kim uchun tayyorlattirdilar? Kommentariyada o'z taxminingizni yozib keting. Tort ustini bo'lsa shunaqa hozirgi paytdagi eng trendiy tortlardan qilib yasadik va oxirida bo'lsa ular menga shunaqa chiroyli qilib o't sifrasini ham tashlab berdilar.